Mana bugun Buxoro davlat pedagogika institutida juda katta tantana, juda katta bayram nishonlanayapti. Bevosita birinchi navbatda aytishim kerak, O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 33 yilligi arafasida mana shunday chiroyli yangi o'quv yil munosabati bilan najot ta'limda, najot tarbiyada, najot bilimda shiori ostida bugun bilimlar kuni talabalikka bag'ishlov tadbirlari boshlanayapti. Bevosita aytishim kerakki, bugun birinchi kursga qabul qilingan talabalarimizga birinchi kurs maktabi, birinchi kurs ko'nikmalari tashkil etiladi. Bugun mana shunday bir shijoat bilan, azm bilan kelayotgan har birta talabamizga bilim berish, har birta ustozimizni mana shu shogirdlarga biriktirish an'analarini bugun Buxoro davlat pedagogika institutida olib boryapmiz. Bugun har bitta mana shu ilm olaman deb kelgan talaba albatta yaxshi niyat bilan kelyapti. Ota-onalarimiz tashrif buyurishgan. Bugun O'zbekiston qahramonlari, bugun bizani mana shu tadbirlarimizga jalb etilgan har bitta tashkilot rahbarlari ham o'zlarining yaxshi niyatlari bilan kelishgan. Bevosita har bir talabamizga bugungi bayram muborak bo'lsin deb aytamiz. Ustozlarimizga esa kuch-g'ayrat tilab qolamiz.